Hozir boraman. Botir aka, nimaga tushunmaysiz? Yaqinda farzandli bo'lamiz. O, sekinroq gapir. Singlingiz qachongacha shu yerda yashaydi? Ranoxon, xijolat bo'lyapsizmi? Kelganingizga 4 kun bo'ldi. Biz bilan yashashda davom etsangiz, bu tortishuvlarimiz tugamaydi. Эй! Бу нима дегани? Ойлаб гапиряпсанмы? Сенимни мендан бошқа ким бор? Бошқа қаерга боради? Менга қаранг. Ўзи бир каталакдек уйимиз бўлса, ўз уйимда ҳам хоҳлаганимни гапира олмайманмы? Эй, ўчир овозингни! Ўзи 5 йил деганда энди фарзандли бўляпмиз. Шўрим қурсин мени. Voy, kelinoyi. Kelinoyi. Nima bo'ldi sizga, kelinoyi? O'rningizdan turing, kelinoyi, iltimos. Iltimos, kelinoyi, o'rningizdan turing, nimalar bo'lyapti o'zi? Kelinoyi. Kelinoyi. Hozir. Alo. Ha, kuyov bola. Qayerlarda yuribsiz? Nima ishing bor? Endi senga hisob beraymi? O'y, menga qarama ras. Sen o'zingni erkakman deb o'ylayapsanmi? Ha? Qayerdasan? Keldim. Men u bilan erkak kishiga gaplashmoqchi kerak. Qayerdasan deyapman? O'mar ras. Aka, iltimos. Akajon. Qayerdasan deyapman? Kim ekan? Shunchaki bittasi. Ayta qoling. Aka, iltimos. Ke, bu Botir aka. Qormang. Endigina sizni yoningizga chiqmoqchi bo'lib turgandim. Mashinam ko'rib bering. Palakat. Yana o't olmayapti. Ey, mashinangga ham. Nima, balo? Chap yonimda turgan bugun. Hammasi joyida. Kim u? Yo'q, hech kim. Rana uyda yolg'iz. Qo'shnimdan unga qarab turishini iltimos qilgandim. Hozir tezlik kelishimni so'rayapti. Ranoning akasi kelganmish. Ovozingizga nima bo'ldi? Ha, ovozimga nima qipti? Akasi munosabatlarimizdan xabar topibdimi? Ha, yo'q. Ye, qara. Ha? Zo'r ekan-a? Ha. Bor, non bo'ligini olib kelgin. Hozir. Tez. Bilasanmi? Gap unda emas. Unda nimada? Gap Ranoning betobligida. Nima? Ahvoli shunchalik og'irmi? Og'ir. Abos aka? Biz qachongacha shunday yuramiz? Gap o'rtamizda qolsin. Yarim yildan beri Rano to'shakka mixlangan. Uni yashab ketishiga umid bormi?
Yok. Doktorlar ham umid yok deyishyapti. Nahotki hech qanday umid bo'lmasa. Umid qilgandim. Siqilib ketdim. Shuning uchun chaqirganingga keldim. Yoqimtoysan. Shunaqa gaplar. Nima? U o'ladimi? Xavotirlanma. Go'zalim. Ha? Agar Rana o'lsa nima bo'ladi? O'lsami? Uyni sotaman-da. Ikkalamiz yangitdan hayot boshlaymiz. Men doim siz bilanman. Ana ularni ko'ryapsanmi? Ko'ryapman. Jonim. Ha. Keta qolaylik. Uydan qo'ng'iroq qilib qochmasdan ketdik, yur. Tirkash. Orqamdan yurgan laychalaringni yig'ishtir. Qochib ketmayman. Qochib qayerga ham borarding? Bo'ladigan gapdan gapir. Pulingni olasan. Menga vaqt kerak. Vaqt? Yaxshi o'tashdik. Senga ko'mukla. Bugun kayfiyatim yaxshi. Buning ustiga eski qadrdonimsan. Vijdoningiz uyg'onmagunicha, Xudodan insof so'rayveraman.
Алло? Eshitaman. Hayotim? Ha. Qalaysan, seni ovozingni eshitgim keldi. Sog'inib ketdim, jonim. O'zingiz yaxshimisiz? Hozir kelamiz haqimizda o'ylab o'tirgandim. Haytguncha, Rano ahvoli qanday? Rano eslatmagin. Yotibdi, doktor keldi. Hech qanday o'zgarish yo'q. Bir nuqtaga termulgancha miq etmay yotibdi. Bechora. Menga arzgina yordaming kerak. Qanaqa yordam? Tortinmay so'rayvering. Puldan qarashvormasang bo'lmaydi. Lekin albatta qaytarish sharti bilan, xo'p? Sizga jonimni ham beraman. Bo'lmasam ertaga hal qilamiz, xo'p? Xo'p. Rahmat. Bu dunyoda bittay bitta tushunadigan quyonchim sensan. Ertaga ko'rishamiz, xo'p? Unda? Yaxshi demaling. Botir aka. Shu desangiz, bugun bir tush ko'ribman. Yo'q. Ha. Sen ham tush ko'rar ekansan-da. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin-da. Yaxshilikka, yaxshilikka. Shu desangiz, tushimda-chi? Ranoxonni Abbosjon oppoq otga mindirib uyga olib ketayotgan ekan. Nima? Unda to'g'ri shinga tayini bo'lmasa. Yo, o'sha ovozingiz. O'lgan ustiga tepkandimi? Ko'nglingiz shu yerda. Singlimni og'irligi sezib ketgani yo'q. Jonim tegib ketdi. Qachon? Qachon tugidi bu azoblar? Qachongacha bunaqa yurasiz, Abbos aka? Jonimga tegib ketdi. Yana boshladingmi? Hech qaysi ayol erini xiyonatini ko'tara olmaydi. Qo'lingni mendan. Menga buncha azob bermasang. Chora o'zingni. Nima qilib shalvarab o'tiribsan? Chiqqinda. Akang sindirgan idishlarni yig'ib ol. Salom jonim. Ha. Nega kelding?
Aytganingda o'zim borardim, Rano bor. O'zingiz Rano o'rnidan qimirla olmaydi degandingiz-ku. Kelganimni unga bildirmang. Bo'pti, ko'r. To'xta. Doktor menga aytgan, unga tinchlik kerak. Bo'lsa aka, uni bezovta qilmayman. Men ikkimiz uchun keldim. Ha, nima bu? Ovqat. O'zim pishirdim. Ranoga. Jonim, faqat tezroq, sekinroq, xo'p. Xo'p, faqat sekin. Sen oshxonachilar bilan shug'lanasan, xo'p? Oshxonangiz qayerda? Boshlang. Bobik. Bobik, jim. Qo'rqma, senga tegmaydi. Sen mana shu yerda bo'lib tur, men ichkari kirib chiqaman. Qani, yur Bobik. Bobik, ma. Bobik. Sen qatga kelyapsan? Ovqatlandingizmi? Ha, hop, ke ovqatlandim. Buni Ranoga yetirib qo'ying. Hop, sen o'tirib tur, hozir tez kirib chiqaman. Ha. Hozir tezda chiqaman. Ovqatni hammasini yedimi? Yedi. Shirin bo'lganini aytdi. Yaxshi. Abusaki. Ha? Meni sevasizmi? Bu nima deganing? Sevaman. Ichkarida ham seni o'yladim. Agar Rano bo'lsa, yana ham qattiqroq sevasizmi? Jonim, seni har doimgidek sevaman, jonim. Xudoga shukr. Hayotim, bunga oz qoldi. Nimaga, tinchlikmi? Ovqatga zahar qo'shib qo'ydim. U birozdan keyin o'ladi. Abusaki, nima bo'ldi? Abusaki, sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmang, Abusaki. Abusaki! Abusaki! Yana ketchi! Abusaki, nima bo'ldi? Abusaki! Yo'q! Abusaki, yo'q! Abusaki! Abusaki! Yo'q! Abusaki!